Bu yerda hamma joyimda tan jarohat, oyoqlarimda, biqirimga pichoq urgan, orqa teshigini yirtib tashlab qo'li bilan kori olib ketib, shu jinsiy a'zolarim tikkan. Keyin pichoqni oldida qo'rqitdi meni, yechin dedi. Rossiyada ishlayotgan musofirlar diqqatiga, agarda siz bazadan chiqadigan registratsiya, запрет депорт, prava, patent, sertifikat, barcha hujjatlaringizni qilib beradigan ishonchli odamni qidiryapsizmi? Unda ekran turgan telefon raqamiga darhol qo'ng'iroq qiling. Rossiyani qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar barcha hujjatlaringizni to'g'rilab Qo'ziboyeva Dilbar, Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida yashayman. Bu murojaatim xo'jayinim mani kaltaklab, zo'ravonlik qilib, jinsiy a'zolarimga zo'ravonlik qilib, jonimga qasd qilganida murojaat qilyapman. 16 may kuni urib, mani urib haydab yuborgan. Uyimga, ota uyimga kelib yashayapman. Bir haftadan o'tgandan keyin mani 27-kuni kelib, jonimga qasd qilish uchun uyimga kelgan, ota uyimga kelib kirib, yoshinib olib podvalni ichiga, podvalni ichidan chiqib mani sudrab, sochlarimdan sudrab, pichoq urmoqchi bo'lgan. Birinchi jinsiy a'zolarimni yirtib tashlab, orqa teshigini yirtib tashlab qo'li bilan уксус ichiraman deb majburlagan vaqti darvozadan qochib chiqib ketganman. Pichoq bilan qo'rqitdi birinchi. Qochib chiqib ketganimdan keyin qo'shnimni uyigacha yetib borganimdan keyin orqamdan yetib bordi. Keyin ushlab olib, yana sudrab, ko'chalardan sudrab, urib, boshlarimdan urib, sudrab uygacha yana olib keldida. Assalomu alaykum, hurmatli aka ukalar, opa singillar, ayniqsa bizni musofirda ko'rib turgan jigarlar. Bugun biz mana shu Tezpayda rasmiy ofisdamiz. Ko'rib turganlaringizdek, bu yerda kunu tun sizlar uchun mutaxassislar ishlashmoqda. Shunday ekan, hurmatli aka ukalar, Tezpay ilovasi rasmiy, ishonchli. Siz peshona teringiz bilan topayotgan pulingizni bemalol Tezpay orqali jo'natishingiz mumkin. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Tezpay ishonchli hamda xavfsiz. TezPay. Biz bilan qulaylikni his qiling. Keyin uyda turgan oshxona pichog'i bilan biqinimga ikki uch marta urdi, kirmadi. Kiyimimga tegib sinib ketdi. Undan keyin o'zim bilmay, bilmagan holatda yana ko'zim ochib turib, u pichoq, yana pichoq, boshqa pichoq izlayotgan vaqti qochib chiqib ketdim yana. Shu u qo'shnimni oldirog'iga borib qolganimdan keyin u qo'shnilarim qutqarib oldida. Keyin yana shuni urushda ham davom etib, bugun san oxirgi kuning, o'lasan san, o'ldiraman man sani deb mani qo'rqitib, shuni anaqa qilib urib, anaqa qildi, sochlarimdan tortib. Keyin qo'limda sumkam bor, undan oldin sumkalarimda o'zi chiqib ketayotgandim man, qo'shnim qizchamni, 1,5 yoshli qizchamni olib o'zi ko'chaga chiqib ketaman deb turgan vaqtim o'zi boshida shu ushlab oldida. Man qo'limda pullarim bor edi и цепочка m bor edi, tilla цепочка m bor edi, ularni ham olib qo'ygan. Undan keyin shu manga tajovuz qilib, shu qo'rqitib, pichoqlar bilan ip olib kelgan, уксус ichiraman. Pichoq shu biqin, mana shu tomonimga yotqizib, mana shu tomonimga ikki marta zarb bilan urdida, sinib ketgan, ikki ayrilib qoldi. Pichoqni shunday quchoqladimu, anaqa qildim. Bundan keyin chopib chiqib ketdida, yana u ikkinchi o'zini pichoq olib kelgan, bunaqa ustalar ishlatadigan pichoq olib kelgan ekan, uchli pichoq olib kelgan ekan. Uni man yoshirib qo'ygandim o'sha birinchi boshida mojaro bo'layotgan vaqti yoshirib qo'yuvdim. O'shani izlab, izlagani chiqqanda man chiqib darvozadan baqirib ko'chaga qarab chopdimda, baqirib chopganimda qo'shnilarim chiqib qoldi. O'sha qo'shnilarim chiqib, birdan militsiyalarni, участковый larni, mahallani chaqirib ayirib qoldi mani. Keyin скорый olib ketib, shu jinsiy a'zolarim tikkan, unaqa qilgan, mazam bo'lmagan, o'sha yoqda ukol qilgan, shunaqa qaragan deb. Lekin hech qanaqa chora ko'rilgani yo'q. 27-kun bo'lgan bo'lsa, haligacha ozodlikda yuribdi, bemalol ko'chalarda bemalol yuribdi. O'zi boshi, mojaroni boshi qaynonam bilan boshlangan. O'zi qaynonam doim mandan pul so'raydida. Eringni pulini nima qilding? Shuncha pulni nima qilyapsan? Nima kamroq yeb ichsang bo'lmaydimi? Eplashtirsang bo'lmaydimi? Deb shunaqa qilib doim so'rab ezib kelaydi o'zi. Keyin oxiri chidolmadim. Er, o'sha xo'jayinim ishdan bo'shab kelgan ekan. Nimaga bo'shab keldingiz? Nimaga buni anaqa qildingiz, yo aldayapsizmi mani, yo shuni anaqa qilyapsizmi, pulingiz qani deb so'raganim, keyin baqirib menga anaqa qilib ketdi, san jalabsan, san anavsan, ket yo'q bu deb haydadi mani. O'shanda ham urib, sochlarimdan turib ana haydadi ham, ketmam. Man 3 ta balam bor, 3 ta yosh balam bor. Yosh bolalarim bor, elandim man o'sha kun, elandim. Haydama man, yosh bolalarim bor, 3 ta balam uchun yashayapman man. Teginma menga, mayli, chidab yashayman man dedim ham, o'shanda urib haydadi. Galasoy yozgan qaynonam, shuncha pulini nima qilyapsan, puli qani deb yozgan galasoyni man eshittirganim, keyin o'sha yoqqa man yer bilan to'plab urib, boshlarimdan tepib, bellarimdan tepib, hamma joyimdan tepib, simatga to'plab urganiga man qaytib kelib qo'yganimda o'zi. Holatlar qayerda bo'ldi? Holatlar mana shu uyda bo'lgan. Mana bu oshxonamizga, ichkari oshxonamizda podvalini ichiga yoshinib olgan. Podval ustini ham xuddi gilamni ham yopib qo'yib, xuddi o'zidek qilib qo'ygan ekan. Men bemalol yosh qizcham, kichkina qizcham bilan o'zi bankka ketayotgandim. Ayam doim mening nomimga pul jo'natadilar. Ukamni moshin anaqa qilganlar, o'sha bilet olamiz deb pul jo'natadilar, shunaqa. Ayam puli menda turaydi. Keyin buni olib, tapchikachasi bor edi, o'sha yoqda tapchikachasini oldim. Olganimni bilaman, podvaldan sakrab chiqdi-da, bir nima sakrab chiqdi, men o'zimni bilmay qoldim o'shanda. Charillab yubordim, baqirib, hech narsani bilmayman. Undan keyin sochimdan ushlab tortib, mana bu uyga, mana bu xona ana qilganimizga, uyga bitta ana pichoq olib kelgan, o'ksiz, 1 litr o'ksiz olib kelgan, keyin ip olib kelgan ekan. Ipni o'ldirish maqsadidaman. San bugun oxirgi kuning, sen yashamaysan, sen o'lasan, sen meni xotinim emassan endi. Sen hech kim emassan menga deb, seni o'ldiraman, baribir o'ldiraman. Seni hech kim qaramaydi senga, hech kim seni topolmaydi, o'ldirib ketaman deb meni anaqa qildi-da. Keyin sudura baqa olib kirdi. Baqa olib kirgandan keyin men elandim, men yashayman mayli. Teginma, meni yosh bolalarim bor. Qolib ketadi bu, yetim qolib ketadi, teginma menga, mayli, nima bo'lsa ham kechirib chidab yashayman dedim. Keyin olib kirdida menga jinsiy tajovuz qildi. Teginaman dedi, teginma menga, olmasam bo'lmayapti. Chunki urganda boshimdan qattiq urgan, biqinimga tepgan. O'sha mazam bo'lmay yuribdi. Ancha vaqtda men teginma mayli, hammaga teginma, ketdi, yur, yashayman mayli, bolalaring mana dedim. Keyin pichoqni oldida qo'rqitdi meni, yechin dedi. O'sha vaqtda yechintirdi meni. Keyin teginaman dedi, nima qilib. Keyin jinsiy a'zolarim yirtib tashladi qo'li bilan orqa teshigimni. O'sha qo'li bilan yirtib tashladi, og'zimni burib, sandiq bor edi, sandiqqa boshimni tirab qo'yganda yer ana qilib og'zimni shunday yopdi-da, hech narsani bilmayman. Baqirganman, u jinsiy a'zomni yirtib tashlagan arqa nomni. Undan keyin qon ketish bo'lib qoldi. Qon ketish bo'lgandan keyin mazam bo'lmayapti, men o'lib qolaman dedim. O'sha bolalarim bor, mazam bo'lmay, hech bo'lmasa men olib borib biron joyga doktorga. Oy, mana shu bunaqa qilma, qarama, hech kimga aytmayman, hech kimga hech narsa demayman. Faqat mana shu больницаga yetsam bo'ldi dedim. Undan keyin san o'lganing yaxshi, sani o'ldiraman baribir deb pichoq tirab menga qanaqa qildi. Uksus ichasan deb majburladi. Ichmayman men, ben yashayman, mayli bolalarim uchun chidab yashayman dedim. Keyin uksus ichiraman dedi, keyin uksusni olaman, pichoqlarni olaman degancha keyin ba'da darvozani, katta ichkari darvozadan qulflab olgandi. Ichkari darvozadan qulflagandan keyin darvozani bunaqa katta tomoni ochiladi. O'sha katta tomonni ochib qochib chiqib ketdim. Qochib chiqqanimdan keyin hamsoyamiz uyiga yaqin borib qoldim. Bunaqa sima joyi bor, arig'iga yiqilib qoldim. O'zimni bilmay shunday sochimdan ushlatdi, o'sha yoqdan tortib keldim. Men baqirib keldim, o'sha yoqqacha ham hamsoyalar yordam beringlar deb baqirdim men. O'shanda ham bular anaqa men uncha eshitmagan, keyin manaqacha olib kelib kirib ketayotgan vaqtda anaqa eshitdi. Bular chiqqan, keyin hamsoyalarim uchastkaga chaqirgan, keyin baqa olib kirib ketgandan keyin bu xonaga olib kirdida, o'sha oshxonamizga, oshxona ayamni qara dastali pichog'i bor edi, oshxona pichog'i. Uni oldida san o'lasan deb mana shu 2 marta zarb bilan uryapti. Urgandan keyin sinib ketdi. U pichoq sinib ketgandan keyin bag'da uni o'zini pichoqlari bor edi, o'shanaqa stol ishlatadigan uchli til anavli. Uni olaman deb o'tgandan man yana turib qochib o'sha yoqqacha bordimda. Arqamdan уксус bilan quvalagan u. Ikkinchi marta quvalab, sochimdan sudrab yarim yo'lgacha keldi. Keyin oycham teginma, militsiya chaqiryapman, qo'shnim militsiya chaqiryapman, teginma dedi. Keyin bo'ldi bo'ldi dedi, shundan olib hamma narsani olib qochib ketgan. O'zi oldindan menga jinsiy anaqa qilib keladi, tajovuz qilib keladida, oldindan qo'ymaydim. Endi bilmadim, endi u qanaqa og'riqli bo'lsa kerak, umuman qo'ymaysizda o'zi. Doim qo'li bilan qilaman deb arqa inonimga doim shunday teginib keladi. Ey mayli, ey mayli, bolalarim bor, bolalarim bor, yashay, ey o'tib ketar, chiday, o'tib ketar deb doim ayamga aytsam, ey bolam yasha, odamlar gapiradi, odamlar gapiradi deb shunday yashab kelayotgandim shu vaqtgacha. Ayasi ham, dadasi ham qaramaydi, hech kim qaramaydi unga. Hech kim hech narsa demaydi. Doim ayasi urdirgan, nari kelam urib, o'zi ham urib, qaynonam urib jo'natavergandi mani. O'g'li ikkovi urib, urib man ayamga jo'nataverdi. Bir yil ayamga yashab ketgandim. Bu oldindan shunaqa bo'lib, mojaro bo'lib shu yergacha kelgan biza. Lekin unga hech qachon chora ko'rilgan yo'qda. 16-may kuni ham bo'lgan, men ekspeditsiyalarga ham borganman. 16-kundan keyin 19-kunlar ekspeditsiyaga borganman. Ekspeditsiya borgan qog'ozlarim ham yo'q hali. Uni sud qo'lim yaralari, mana shu sudragan yaralari, bu yerda hamma joyimda tan jarohat bor, oyoqlarimda, baqarimga pichoq urgan, tilingan, bu yerlarim, qo'llarim, hamma joyimda tan jarohatlarim bor. Shillanib, ko'karib ketgan, shishib ketgan, ichim bag'im bilan tepganmi, ichim shishib ketgandi, hozir sal qayt ko'kargan. Lekin ekspeditsiya ham hech kim qaramayapti. Uchastkoyimizga telefon qilsam, uchastkoyimiz ushlaymizda, ushlanadi baribir, qamaladida deydi. Faqat shu gapni eshitaman. Lekin umuman izlagani ham yo'qda. Izlayapmiz, ha topiladida, qayerga ham ketaydi deb shunaqa qaramayapti-da umuman. Даже bilmadim, ekspeditsiyadan ham 102 oldimga telefon qilmadida. Tikkan doktorlar bo'lgan, 2 kishi tikdi mani. O'sha nomni, orqa nomni, jinsiy nomni 2 kishi tikdi. O'sha yerda doktorlar bor. Keyin yana menga qaragan doktorlar bor, lekin oldimga telefon qilgan yo'q. Telefon bilmadim 102 qilganda damni qaraydimi? Lekin hech kimdan nima bo'lmayapti. U bemalol yuribdi. Men Marhobani qo'shnisi bo'laman. Shahda Sarayqo'rg'on mahallasida yonma-yon yashaymiz. Ko'chada qichqiriq ovozidan uydan chiqdik, chiqsak Marhobani kuyovi qizini sudrab urib yurgan ekan Dilbarda Ilyos kuyov. Keyin birdaniga ayiramiz dedik, kelib aralashmang, oilaviy masala. O'ynoshi bilan ushlab oldim degandan yugurib uyga kirdimda telefonni mahallaga telefon qildim. Da mahalladagilar aytdim, o'ldirib qo'yadi hozir, ayirib olishga qo'rqyapman, tez kelinglar deb mahallani chaqirdim. Mahalla ham yetib keldi, qo'shnini ayirib oldik, qo'lida bakalashga tushib qoluvdi mana bu nimani oldiga. Bakalashga oldida yugurib kirib uydan ichkaridan bir shimi bilan futbolkasini oldida chiqdi-yu pastga qarab qochib ketdi kuyov. Ketidan qizchasi yig'lab borayotgandi, borib qizchasini olib qaytdim. Men to'xta, mahalla kelyapti. O'ynoshi bilan ushlagan bo'lsang isbotlab berasan, bo'lmasa birov balasini nimaga uryapsan deb ketidan baqirdim, qaramadida shu oldiga, orqasiga qarab